Onayu bola, gul bilan lola. Mana shunaqa bola ham boy bo'laveradimi? Katta bola. Yonmada yosh Bu yoqda. Suyanma. I know. I know. Xo'p, jonim. Kela qoling, Asiyaxon. Asiyaxon, kela qoling. Asiyani o'g'lim. Alitoy. Ay, joyga boring. Boramiz, hammasiga boramiz. Kel, Asiyani kolyaskasiga solamiz, o'g'lim. Ali, kolyaskani olib keling. Ber, Asiya. Biz manzil makonimizga yetib keldikmi? Aha. Mana. Mana. Pasi. Asi, pasi. Zo'r ekan, a Gulmira? Alixon, bu sizlarni uyinglarmi, bolam? Bu yerda o'tiramizmi? Ha. Voy, chiroyliligini. U marhamat. Ay, yoqdi sizga. Zo'r, yoqdi, rahmat. Rahmat, bolajonlarim. Gulmiraga ham, Nilufarxonga ham adasi bilan menga syurpriz qilib kelishdi. Zo'r ekan. Sizlar bilasizlar qayerga kelish. Ha? Voy Umarxonimmi, voy Umarxon, voy Umarxonimmi, voy Umarxonimmi, Asiya qizimmi? Voy, yoqqa chiqamiz, ayajon. Voy, kanat turgan joyi. Voy, yana yuramizmi? Kanatda chiqamiz. Ey Xudo. Cho'qqisiga. Sizlar chiqib kelaversanglar, biz adangiz bilan shu yerda dam olib tursak. Mana shu 110 biz uyimiz ekan. Bu yerda bunaqa uychalar ko'p ekan. Kelinlarim, bolalarim doim o'zlari kelib ketishardi. Yo'q, baland joyga chiqmayman, chiqmayman deb mana bugun keldik. Bizga syurpriz qilib olib keldi ikkita kelinim bizni. Zo'r ekan lekin rostdan. Havosi zo'r ekan, a? Ey Xudo. Qani? Bismillahirrohmanirrohim. Mana buni qarang, muncha chiroyli manzara. Деревянный uyda turamizmi? Chiqardi, uncha. Chiqardi. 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 Wow. Joylarni chiroyliligi. Chiqardi. Uncha. Kelinlarimni shuncha yaxshi ko'raman-da man qahramon. Qanuncha. Menga syurpriz qilishdi bular. Ho, bolajonim. Mana yerda как uyimizdaqa-ku hamma narsa bor. Ha? Uncha, qanuncha. Все есть. O'yinchoq qani, Alixon, hozir topamiz hammasini. O'yinchoqlarni topamiz, bola. Unchalar qani. Hozir topamiz o'g'lim. Chiqardim. Adasi, yaxshi kelib oldingizmi? Charchamadingizmi? Qani endi bir man bolalarimni duo qilasizda. Chiqardim. O'tiring. Voy. Mashina qani Bu yoqda ham xona bor ekan. Juda zo'r. Mashina qani. Iya, bolajonim. Mashina qani mashina. Bola. Ana, charchab yetib keldik.